Alaykum, yurtdoshlar. Mana bu yil 2025-yil 26 oktyabr sanasida mana Pink Lady ro'zgilaf olmamiz qizarishni boshlagan. Hosildorligi zo'r ekan. Farg'ona viloyatida Isomiddin aka degandan olgandim ko'chatni. Ko'chati ham zo'r, hosildorligi ham zo'r ekan. Mana kimga olma ko'chat kerak bo'lsa, qanday ko'chat, turma turiga ko'chatning turma turiga bor o'kada. Kimga kerak bo'lsa, mana baraka topdim ko'chatdan. Ko'chati zo'r ekan. Mana bularni qarang. Shokolad, shokolad. Akaga katta rahmat. Kimga shunday olma ko'chatlar kelsa kerak bo'lsa, Farg'ona viloyati Isomiddin akaga telefon qilaverasizlar. Noyabr oyida ekilgan. Noyabrda ekiladi. Nasib bo'lsa, mana bu yil ham olamiz ko'chatlardan. Rahmat hammaga.